Hazırı kunda tıp ulamalarından kasallikke çalınmışlarına bugün kunda en asasi sebeplerden biri ne mi deyilse hareketsizlik deyilene. Yakında biz saytımızda tıp kadımları bulan bir nima tıp İslamımız saytıda şuna kadar bugünkü zamanlı tıbbiyat doğrusu da davra suhbeti otkızdık. Şunda onlara şu savol verildi. Başlar birinci narsa hareketsizlik dedi. Yani kam hareketlik adamın bemor bo'lishiga olib kelar ekan. İslam dini ise hareket dinidir. Hemen narsada hareket gerek. Mana hozir roza tutyapmiz, roza nimadan iborat? Harakatdan iborat. Kechasi uxlab yotib rozani niyat qilib qo'ydim desa bo'lmaydi, turish kerak. Harakat qilish kerak, tahorat qilish kerak, yuzini yuvish kerak, saharlik tayyorlash kerak, uni yeyish kerak. Harakat. Ertalab turib yana yursin, tursin, iftor. Ana endi kunduzi biroz charchab qolmaydigan bo'lsa, mana endi 20 harakat namoz o'qib harakat qilsin. Ana sizga baland tarbiya. Namoz turgan bitgani harakat. Turgan bitgani harakat namoz. Ertalabdan turib, tahorat qilib, kiyinib, bismillah deb masjidga yurib borib, jamoatni o'qib, yana qaytib o'sha tabiblar shunaqa deyishdi, mana yurak kasalliklari asosan harakatsizlik ham bo'ladi. Deydi, men aytdim, bu yog'ini ham aytinglar, harakatsizlikdan kasal bo'ladi. Kasallarga nima nasihat qilasizlar? Har kuni 5 km piyoda yur deyapsizlar, to'g'rimi? To'g'ri. Shu 5 vaqt namozga borib kel degani. Uyidan masjidga borguncha yarim kilometr, qaytib kelguncha yarim kilometr. 5 marta. Shuni qilgan odam inshaalloh yurak kasal bo'lmaydi. Haj bo'lsa harakatning yuqori nuqtasi. Zakot ham harakat, pul topish harakat, uni chiqarib, izlab topib haqdorini berish hammasi harakat. Ana sizga sog'liq. Dinning hammasi sog'liq. Sog'liqning asosiy omillaridan biri shaxsiy gigiyena qoidalari deydi. Shaxsiy ozodalik qoidalari. Bizda bu juda yuqori tarzda yo'lga qo'yildi. Tirnoqlarni olishmidi, harom mo'ylarni qirishmidi, vaqtida yuvinishmidi, hammasi ibodat, vojib, sunnat man darajasiga ko'tarib qo'yilgan bu. Boshqalarni ko'pi shundan dardman bo'lishyapti. Dardga chalinishyapti. Alhamdulillah biz musulmonlar bundan forig'imiz. Va shunga o'xshash dinimiz bizga joriy qilgan ibodatlar, amallar ko'pi sog'lig'imizni saqlashga, yaxshi bir holatga olib borishga qarash kerak. Ko'proq deydi odamlarni nima og'zidan bo'ladi kasal, tishidan. İnsoniyat tarixida birinchi marta tish tozalashni yo'lga qo'ygan zot Muhammad alayhisolatu vasallam. Misvoq qilishni shu kishi joriy qilganlar Allohning payg'ambari o'laroq. Ungacha o'ri insoniyat tish tozalash degan gapni bilmagan. Buni bugungi kunga g'ayridinlar ham aytayapti. Tish tabiblari g'ayridin, o'zi dinmada yo'q. Bizga yetib kelgan xabarga ko'raganda birinchi marta tishga ahamiyat bergan musulmonlarning payg'ambari Muhammad ekan deyishyapti hozir. Yozishyapti shuni. Ana bunga o'xshagan narsalar juda ham ko'p. Ana undan keyin yana sog'liqqa demak zarar yetadigan nima yeki bo'lsa, bizning dinimizda uni man qilingan, harom qilingan, to'xtatilgan. U yemoq ichmoqda bo'ladimi, kiyinishda bo'ladimi, ha? Yoki ovqatlanishda bo'ladimi? Mana ovqatlanish odoblari eng go'zal odob bizda. Eng sog'liqqa yordam beradigan odob. Bularning hammasi insonning sog'lig'i uchun Allohning dinida yo'lga qo'yilgan amallar hisoblanadi. Yana buni qancha aytsak shuncha oz. Endi aytaylik, shularni qilib mu'min musulmonlar hammasi sog'-salomat yursin iloyo. Lekin issiq jon aka bo'ladi. Bemor bo'lish bor. Bemor bo'lmagan odam u odam yaxshi odam bo'lmaydi. Bandalikni, ojizlikni his qilish uchun bemorlik kerak. Ana endi bemor bo'lganda o'zini qandoq tutadi? Boshqa xalqlarda, boshqa dinlarda haligi aytganimdek, bemorlik Allohning nima? G'azabi, qahri deb tushuniladi.
bemor bo'lgandan odamlar nafrat qilib qochadi. Qochadi. Yaqiniga borsak bizga ham bir baloqsi urib qoladi deydi. Bizda-chi? Yo'q. Bemorlik Allohning rahmati. Gunohlarni kafforati. Ibodatida, taqvosida, iymonida, hamma tarafida yaxshi holatda bo'lib turib bemor bo'lgan odam Allohning rahmatiga erishgan bo'ladi. Betafuq bo'lsa, nobakor bo'lsa, kufrida yurgan bo'lsa, isyonda yurgan bo'lsa, bemor bo'lsa, unga ogohlantirish bo'ladi. Sen buna kadar yürüyemeysen, bana bemar buldun, keçe yürüdün, bugün yürülmeye kaldın. Seni yaratken halıkını tanıgın, ibadetine yürgün degen agahlantırış buladı. Şeriyetke amel kıtırıp, ibadetini kılıp, hamma yokunu cahibe koyup durup bemar bulan adam, demek o şu bemarlık onun için Allah'ın rahmeti buladı. Bemarlığını sokması gerek, Allah'dan şifa torap, dua kılış gerek, va gunohlarimga mag'firat bo'lsin degan niyat qilish kerak va ko'rgani borganlar ham mana shu narsalarga amal qilishlari kerak.